tur olayotganligingizda qanchalik tajribasiz turagent ekanligini bilishingiz muhim. Sababi siz chet elga chiqqaningizda har bir qadamingizda har qanaqadir yangiliklaringiz yoki ortiqcha qanaqadir to'lovlaringiz bu sizga juda katta tushishi mumkin. Shu narsa bo'lmasligi uchun albatta sizga tajribali turagentlarga murojaat qilishingizni tavsiya etaman. Siz bron qilayotganingizda 3 ta narsani qilmasligingizni maslahat beraman. Agar shu narsaga xato qiladigan bo'lsangiz, juda ham katta nima deydi, surprizlar bo'lishi mumkin. Birinchisi, siz tanlagan otelda qo'shimcha to'lovlari bormi yo'qmi bilishingiz kerak. Unda masalan, siz to'lagandan tashqari depozit to'lovlari bo'ladi. Bu narsa bor yo'qligini siz o'sha tur agentsiyadan so'rashingiz kerak. Ikkinchisi, siz olayotganingizda individualniy transfer yoki gruppovoy transfer bu ham juda ham muhim. Chunki bitta joyga siz 20 minutda borishingiz bor, bitta joyda 1 soatda 40 minutda borishingiz bor. Siz otel agar siz premium klassdagi turist bo'lsa, albatta bu narsa juda ham nekomfortabil hisoblanadi. Mana shu narsani ko'pgina tur agentlar bilishmaydi-da, shunchaki berib borishadi. Mana shu narsani ham siz o'zingizning tur agentingizdan so'rab olishingiz kerak. Uchinchisi, albatta siz olayotgan tur paketida страховка bormi yo'qmi buni aniq so'rashingiz kerak. Chunki chet elda bittagina doktorning maslahati $1000 turishi mumkin. Yoki bittagina sizga kichkinagina berayotgan tabletka bo'ladimi yoki qanaqadir sizni agar issig'ishsa yoki bosh og'rish dorisi bo'lsa, u bittagina doringiz o'zi $60-70-80 bo'ladi. Bu degani 1,5 million so'm degani-da. O'shaning uchun har doim ham shu narsani tur agentingizdan aniq so'rab olishingiz kerak. Agar sizda shunaqa qanaqadir muammolarga bo'lgan bo'lsa, surprizlar bo'lsa, kommentariyada yozsanglar, menga javob beraman.